ota, polvon otam, suyangan tog'im otam, qiblagohim, buzrukvorim. Otalar, ularni ta'riflash uchun matonat kerak. Ota, u hayotning bor yukini, oila mas'uliyatini o'z yelkasiga olgan. Bu yukni doimo quvonch va mehr bilan mardona ko'targan insondir. Ota, u siz uchun har neni qurbon qila oladigan zotdir. Bugun mening qahramonim otajonimdir. Otalar o'lmaydi. Ularni nigohlarini doimo ortimizda his qilib turamiz. Polvon otajonim, qani endi sizni hovlimizda yana bir bor ko'rsaydim. Sizsiz bu bog'larimiz, hovlilarimiz, qalblarimiz huvillab qoldi otajon. Esingizdami? Bizni, ayniqsa mening sho'xliklarimni kulib qabul qilardingiz. Bolaligimda hamma narsani oddiy qabul qilgan ekanman. Dasturxonlarimiz to'la, uyda non bor, kiyimlarimiz bor, ustimiz buyut, bayramlarimiz bor. Men bular qayerdan kelishini o'ylamas ham ekanman. Faqat so'rardim. Otajon, siz esa bularni barini muhayyo etardingiz. Biz orom olganda ham mehnatlarda tinmagan otam, charchaganini yo'q, joni og'riganini ham bildirmagan polvon otam. Bildimki, mening baxtli bolaligim ortida otam turgan ekan. Mening kulgularim uchun o'z quvonchlaridan kechgan otam. Mening bugunim uchun tunlarini, uyqularini, borini qurbon qilgan otam. Siz shunday mukammal ota bo'lgan ekansizki, men hech qachon mening otam boshqacha bo'lsa edi demabman. Soddagina, ammo dunyolarga teng otam. Hatto xastaligida ham faqat bizni quvonchlarimizni o'ylagan otam. Otajon, kulganingizda ko'zlaringizdagi quvonchdan go'zalroq narsa ko'rmadim. Otajonim, qani yana bola bo'lib yoningizda yursam edi. Ziyokorim, shamsu qamarim, qiblagohim, polvon otam, jonim otam. Endi kaftimdagi duolarimdasiz. Men sizni qabristonga emas, qalbimga ko'mdim. Otalar hech qachon o'lmaydi.